Assalomu alaykum aziz ukalar, qadrli vatandoshlar, sizlarni yana bir bor ko'rib turganimdan bag'oyat xursandman do'stlar. Bugungi yangi video roligimizda ish haqida emas, ya'ni Peterdagi ish jarayoni, karantindan keyin qanaqa ish bo'layotganini bir Abbos Pratishkan oldingi video rolikda ham ko'rgandinglar, rossiyskiy pravo olgan ukamiz. O'sha video rolik qilib o'zini ish jarayonini tashlagandi. Xudo xolisi shu video rolikni qo'yib ko'rsataman do'stlar. Video rolik juda ham zo'r chiqqan, menga juda yoqdi. Sizlarga ham xudo xolisi yoqadi degan umiddaman do'stlar. Kimda kim kanalda yangi bo'lsa, albatta obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang do'stlar. Xudo xolisi video zo'r, ko'ringlar oxirigacha, like bosinglar va kommentariya o'z fikringlarni qoldiringlar do'stlar. Va shu bilan sizlar bilan xayrlashib qolaman xudo xolisi. Yaqin kunlarda o'zimni ham ish jarayonimda videoga olib, xudo xolisi yana ko'rsataman. Va hozir shu video rolikni ko'rib o'zinglar baho beringlar, Peterda qani qancha pul ishlayapti Yandex taksida do'stlar. Unda ketdik, qani video rolikni ko'rishga o'tamiz do'stlar. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan yana bir bor Rus taksi kanali. Bugun sizlarga Sankt Peterburgdagi karantindan keyingi ish holatini ko'rsataman. Shu taksida asosan ish qanday bo'lyapti? Ko'p odam savol beryapti, qiziqyapti. Sizlarga bugun подробно shu haqida video tayyorlayman. Bugungi ish kunimni ko'rsataman sizlarga. Mana bugungi sanamiz 20-avgust. Soat millari 10dan 47 minut o'tdi. Hozir zakazga keldim. İkinci zakazga oldingi zakazlarimni olishga ulgurmadim. Bu Prospekt Marshala Bilyovskiyadan 10-ay Sovetskiy ulitsaga 1-2 koeffitsient bilan oldim. Bundan oldingi zakazim 1-4 koeffitsient bilan Lesnoy metro. Bu ham Marshala Bilyovskiyaga edi, faqat bu narigi betga 12 korpusga edi. 138 rubl bo'ldi, 8 minut masofa yurdik. Bundan keyingi zakazlarni sizlarga iloji boricha ko'rsatib o'taman. Video yoqadi degan umiddaman. Kanalga obuna bo'ling va like bosishni unutmang. Do'stlar, mana zakazimizni olib kelib tushirdik klientimizga. Videoga olgan ulgurmadim, telefonim nimagadir ishlamay qoldi. Zakazni ko'rsataman sizlarga mana. 326 rubllik zakaz bo'ldi. 10-ay Sovetskiy ulitsaga mana 20 minut yurdik. 326 rubl. Yaxshi lekin. Hozir liniyadan chiqdim sizlarga shu zakazni ko'rsatish uchun qanday qilib keladi va qanaqangi zakazlar bo'ladi. Hozir liniyaga chiqamiz mana. 16 ball bizda. Bu yaxshi deb o'ylayman. Reytingimiz 9.29, platina 100, hamma yo'q. 1-2 koeffitsient bilan beryapti Isakivskiy soborga. Buni olamiz, menimcha turistlar bular. Hani ketdik bo'lsam. Mana aytilgan manzilga yetib keldik do'stlar. Namis degan knopkani bosamiz. Va passajir chiqishini kutamiz. Hozirgi vaqt sentrdami? Sentral rayon deyiladi bu joylar. Uyimdan 1-2 kilometr narida mana shu ko'chaning oxiri uy bo'ladi. Hozir juda Peter chiroyli shahar bo'lib qoldi. Turistlar bo'yicha hattoki Moskvada ham buncha turist yo'q. Juda ham rivojlandi. Mening shaxsiy turmushim. Mening butik. Sakivskiy sobor, da? Da. Здравствуйте, добрый день. Хорошего вам свидания. Хорошего выходных вам. Спасибо. Спасибо. А вы можете посмотреть, где здесь? Тут Манчестер. Достар, мана заказды
tugat yatdik, lekin zakaz berib qoldi Bolshemarskayadan Kavinskiy periyolukka. Bergan zakazini bugun teramiz, plisos qilib. Hamma zakazini bu pasajirlarni olib keldik. Zakazni zavirishit qilamiz mana. 228 rubl 15 minut yurdik. 18 minut ko'rsatgandi navigator. Hozir ikkinchi zakazga yo'lni ko'rsatadi. 8 sabor degan joy shu yer bo'ladi mana. Hamma turistlar shu yerga mana o'chib tutdi. Hotel Astoria bor bu yerda. Shahar juda katta. Keyingi zakaziga yo'l olamiz. Metr padalçı buldu. Ko'rsatganda 700 metr ko'rsatuvda adashmasam. Shunaqangi adashib turadi navigatorimiz. Bunaqa payt sentrda yurmash kerak deb o'ylayman, chunki juda ham probkalar boshlanadi hozir kunduzi. Mana do'stlar, bu zakazimizni ham tugatdik. Bu ham videoga ola olmadim. Orqasidan zakaz berib qoldi. 1.8 koeffitsient bilan Nabirjnoy iki fontankiga borar ekanmiz. Padalchi 200 metr. Mana. Hozirgi zakazimizga 15 minut yurdik, 176 rubl bo'ldi. Buni siz sat. Добрый день. Мечтатели, да? Да. Реки фонтанки. Вот оно, слева здание. Спасибо. Хорошо дело, не слышно. Мунайзлар, 7 минут юрдик. Оплата без налоги. 202 рубль болды. Буяк, енді заказ бермеді по цепочке. Заказ кутамыз. Набережная реки Фонтанки дамыз. Bu yerda parkovka qilish mumkin emas. Shuning uchun ozgina shaharga qaytamiz. Zakaz berdi. Nevskiy prospektga. Signal cholasi. Nevskiy prospekt, да? На стороне. А, в эту сторону. Вообще это стало, да. Варта, да, вот? Нижняя. А, в сторону вокзала? Мене, достар, бу заказды ям тюгаттик. Клиентлер, лекин, на тору указат хигенеке адресіне. Невский проспект 39 маз, Невский проспект 139 гедеке. Йолда кетеяты бюзгар тырышты, кеген заказ счетчик көтіп кетті. 187 rubli bilan zakazni tugatdik. 14 minut yurdik. Yo'l davomida ikkinchi zakaz keldi. Abvodniy kanaldan, yana Abvodniy kanal 87 ga. 1.6 koeffitsient bilan bo'ldi bu zakaz. Mana klientni bu yerdan olamizda. Bitta primoy yo'l ekan, bu yoqqa boramiz.
Dostlar, bunun aldığınız zakazını tükettik. 193 rubl buldu, 2,5 kilometre. İkinci zakaz gelip işte bunu screenshot kubu aldım. Çünkü yürümeden videoyu gördüm yine. Dolgu payez gelip durmanın 21 kilometre gibi yerde 45 minut bir tur koeficient bile. 900 metre pada açı. 2 minut yetip boramız yaptı. Aslında not doğru bu. Kızılge doğru gibi kaldık. Nokangi nito joyga to'xtadi klientler. Keyin perekrestkaga shuni qilib turishga majbur bo'ldik. Mana 900 metr 2 minut ko'rsatyapti. Mana 20 km 50 minut yuramiz. Mana do'stlar, bu zakazni ham tugatdik. Videoga ola olmadim. Ko'pgina shara bilan chiqqan edi. Sharani tushirguncha ham 738 rubl bo'ldi. 45 minut yürüdük. Bunda 50 minut görsek kendi. Uzay eriştirdikler biz ne alakam? Bunu 5 yıldız koyup gelmez bence. Bir yerde hem koeficient yan yattı da. Lekin üçüden kaldı şekillik. Borakam. Kengi zakazını kütemiz dostlar. Koeficient borakam. Linyadan çıkmayı duramız. Verip kalır. Novostroyklardan hazır. Kamilanski prospekt, Primorski rayon. Üstten balon donlar. Dostlar bana hazır zakaz kütüp oturup biz. Donlar içinden çıktık. Bu Kamilanski prospekt giladı. En yoktırgen rayonundan biri bu. Primorski rayon. Programmanın bir tabına olayın yakıldık. İşte bir yakışı işlep yetişiyor. Şimdi yakışıyla bana koeficientle yön yaptı bu yerde. Lekin zekaz yok numara kadar. Oh, frigi var abi. Hazır hazır kilomuz. Linyaya çıktık. Zakaz verdi bizge planerine. Olamız bro 6 koeficient bilan. 600 metre padaça doğrudan verip de. Tekrar yolumuzda. Здравствуйте, планер? Да, на планерную. 25 корпус 2? Да, да, планерный 25. Алло, алло. Ага. Да, это ответчик. Bu zakazı hem alıp gelip taşıdık. 10 minut yolu yürüdük. Hazır 3 minut bu pulli sene günce vakit getip kaldı. Yaş kattı odana ki. 269 rubl buldu zakaz. Koeficientim salıp alıp uçup kaldı. Vaktimize muzu sohat. 13.59 2 boptu. Abit vakti bu oluşun için linyadan çıkartamızda. Sonunu yapamız program bana. Keçki zakazlarını sizler kendi kursatıp ötemem dostlar. Gündüzü hazır onca iş bulmaydı. Çünkü az güne tam olup keçki yakın işte başlayalımız yine. Aslanlı kimeyiz dostlar. Yine bir var. Keçki işimizde başladık. Hazır birinci zakazını aldık. Prospekt Prosvişenir'imiz. Narodni magazinden verdi. Kamindanski prospekt'e yani. Damoy'da aeroport'a koyu geldim. Şöyle aeroport'a yolu yöleke zakaz veriş için. Hazır şehir cüda katık prop gibi yaptı. Hani 7 bal kürsatı yaptı. Çünkü aeroport'a bari bir yakışı zakaz alıp kaytamız diyordum. Bir 700 metreden zakaz verdi. 1.5 koeficient. Kamindanski prospekt. 8 kilometre mi ki o yok bana. Ha, 8-2 kilometreken 21 minut yürürken biz. Hazır şehir katıken bana. Bana dostlar bu zakaz diyen tüketimiz 357 rubl buldu. 20 minut yürüdük.
Mana Komendantskiy metroni oldidamiz. To'g'rimizda metro. O'rtada Kurgovoyning o'rtasida Targ'oviy sentr, Atmosfera. Mana bu yerda yonyapti koeffitsentlar. E'tibor berdingizmi mana bu rayon nimaga yoqtiraman? Chunki bu yerda probka bo'lmaydi uncha mana. Qizarib turgan joyni o'zi yo'q. Главный улицаларда бор, mana планерный улицада бўлади. Ҳамеша бор бу ерда. И старая деревняда бўлади. Трафикной дорогада. А так бошқа жойларда да йўқ. Пробка кам, жуда кам. Шунинг учун энг зўр выгодный район бу. Кейинги заказни кутамиз, домойда жуда секин беради. Шунинг учун озгина кутамиз, дўстлар, агар оз домойни ўчирсам, бир паста заказни беради бошқа тарафларга. Lekin bizga probkada nevigidna. Do'stlar, mana sizlar bilan Komendantskiy dedik. Undan keyin men domoy aeroportga qo'yilganda bermadi zakaz. Keyin liniyaga chiqishimga sentrga berdi, Bolshoy Morskoy ulitsaga. Yo'lda kelayotganimda aeroportga berdi bitta zakazni. Biroq bir koeffitsient bilan aeroportga berganda, lekin uni apmen qilish vardi, klient kutgisi kelmadi shekilli. Ana aeroport Pulkova 200 metr podalchada kutmadi. 5 minut kutgan taqdirda ham yetib borardi. Undan keyin mana bu zakazni berishdi. Dolgoy poyezdka deb turib, posyolok Lisinos. 1,5 km podalcha ekan. Bu mana Ermitaj. Dvortsovoy plochad deyishadi. Dolgoy poyezdka bir ikki koeffitsient bilan yaxshi deb o'ylayman. Mana boraylikchi, summasini sizlarga ko'rsataman. Zakazni oxirida. Mana bu joy baykerlarda yig'iladigan joyi. O'yin kulgular qilishadi. Do'stlar, mana yetib keldik. 38 minutda 570 rubl zakaz bo'ldi. 26 km 35 minut yurdik. 1-2 bilan edi zakaz. Eng qizig'i, kemasimdan oldin 6 km'dan zakaz berdi. Uni screenshot qilib qo'ygandim, hozir sizlarga uni ko'rsataman. Zagrebdamiz. Bu Biskayf cent. Lekin yetib kelamizda bunda uyimizga kela olamiz. Do'stlar, zakazni zo'rini ushladik hozir. Bundan oldingi Dolgoy poyezdka Bolshoy Oksinskiyga beruvdi. Zagradda sizlarda bo'lsa, uni shoshilib zavirshit qordim, chunki bu zakaz atmen bo'lib ketmaslik uchun po tsepochka zakaz berdi. Aeroport Pulkovaga. Dolgoy poyezdka deb yozib chiqdi bunga ham. 26 km ekan, 43 minut yuramiz. Yaxshi. Zo'r desam bo'ladi, koeffitsientli zakaz bo'ldi bu, nechisi? 1-2 yo 1-3 bilan berdi. Anig'ini aytolmayman. Videoni oxirida ko'rsataman, har doimgidek summasini kuzatib boring. I aeroportni o'zini ko'rsataman sizlarga, o'chiribdi.
Удобно вам тут? Ну, вот оно. Прямо оттуда. 895. 800 рублей. Спасибо. Хороший полет у вас, до свидания. Вот оно, вход. Dostlar, mana bu zakazımızı hem alıp gelip taşıdık. 895 rubl buldu. Uçurt 15 minit kursatı yaptı. Lekin bu juda ham tez bizge bo'lmaydi. Çünkü aeroportga yarım soatdan keyin kirish kerak. Bir kirganda bo'lmasam 700 rubl istirof yozadi. Agar ikinci marta kirsangiz. Shuni hisobiga yarım saat ötüp keyin zakaz olamiz. Bazda bu Yandex 5 minutdan beri uğradı. Pastga tushmay turib. Shuni esdan chiqarmanglar. Aeroportga keladiganlar. Aeroport yaxshi yurib qoldi. Odam ko'p. Prilyot juda ham ko'p. Отправленияga qarayap. Aziz tomoshabinlar, bizga zakaz berdi aeroportdan. Buni screenshot qilib oldim. Meni videoga olmadim. Mana Pulkova 7, stol 7'den Sheremetyevskiy 8 kilometrga berdi. Şunu yomon, lekin koeffitsient 10 yaptı. Hozir buni tashlaymanda 10 minutda qaytib kelaman. Çünkü 15 minut yurarken ben. Konechny adresga. Bizi kuzatib boring aeroportdan hozir bir yana ikkinchi reysni videoga olaman. Bunda oldingi zakazimiz zatmen bo'lib ketdi 8 kilometrli. Undan keyin metro Fruzinskiyga berdi. Biru 8 bilan. Uni ham atmen qildimda. Oxirgi zakaz bomba bo'ldi lekin. 68 kilometrga zakaz berdi 1-3 bilan. Aeroportda koeffitsient yonib ketgani uchun odam ko'p reyslar ko'p. Oxirida ko'ramiz qani summasini. Алло. Я вот перешел, девушку не могу найти почему-то. Чего? Девушку не могу найти. Или она не может. А, ну хорошо. Она еще не вышла, сейчас проходит. Угу, понял. Жду. Минута 8, да? Да, прям на 8 на аварийке стою. Aziz tomoshabinlar, Kronstadt shahriga yetib keldik. Buni ham bilmasdan shoshilib zayirishib qordim, sizlarga ko'rsataman. Qancha bo'lganini. Oxirgi zakaz mana aeroportdan bo'ldi, Kronstadtga. 1.3 koeffitsient bilan 1600 rubl bo'ldi zakaz biznalida. Bizga qolgan summa 1200 rubl. 50 minut ko'rsatgandi, biz 42 minut yetib bordik. Umuman probka yo'q, 60 kilometrga 42 daqiqa bu juda zo'r ko'rsatkich desa ham bo'ladi. Endi bu yerdan hozir domoy qo'yib qo'ydim uyga qaytish uchun. Balki endi ertalab bo'lar zakaz, bilmadim. Bugungi ish kunimizni tugatdik do'stlar, mana aeroportda hali ham koeffitsient yonyapti, mashina yetishmayapti aeroportda. Keyingi videolarni kuzatib boring, xudo xohlasa endi bu yog'iga chiqarib turamiz. İtok qilaman menim 20 avgust 6700 rubl bo'ldi 21 ta zakaz juda zo'r ko'rsatkich xudoga shukr 10:30 da chiqdim soat 11 gacha desa ham bo'ladi 11:30 gacha orada 2 soat 3 soat dam oldim 12 soatda yaxshi bu 4 kundan beri arenda pulini to'lamagandi mana arenda puliga chiqarib qo'ydik pulni biznaldan yech oladi bizda arenda pulini Yaxshi 6721 ta zakazga. Hammasi krupniy zakazlar bo'ldi. Mana 1600, 895, 499, 570 ketaverdi. Xudoga shukr, zo'r bo'ldi bugun. 21 avgust 22-23 vaqtnoy yaxshi bo'ladi ish kuni. Ish kuni ish yaxshi bo'ladi taksilar uchun. Shu kunlardan ham olishga harakat qilaman va sizlarga bir batafsil yana ko'rsatib o'taman dam olish kunlari nochda qanday bo'lishini. Bugun noch bo'lmaydi deb o'ylagandim, lekin yaxshi, sentrda bo'lyapti.
koeffitsiyent bor. Bizni kuzatib boringiz do'stlar, kanalga obuna bo'lishni unutmang, like bosing. Videoni tarqatishga yordam berasiz degan umiddaman. Hammaga omad, Alloh panohida asrasin. Biz esa yana bir Kranstal shahrida bugun kunimizni o'tkazamiz, tunni o'tkazamiz degani. Va ertaga ishni boshlaymiz. Hammaga xayr, rahmat.